Men yordamni administratsiya rahbari Saida Shavkatovnadan so'rayman. Sudni ichidagi holatni ko'rsalaring, agar o'sha yerdagi kamera yozuvlaridan ko'rsalaring, nimadan noroziligimni bilasizlar. Sababi men hozir gapirolmayman, chunki meni gapirishimga ham taqiq qo'yilgan. Men xuddiki hozir sudda men jabrlanuvchi emas, xuddi sudlanuvchiga o'xshayman, xuddiki men jinoyatchiga o'xshayman. Xuddi meni aytdi, hattoki haqorat qilish holatlari bo'lyapti. Unga men reaksiya bildirsam, men gap eshityapman yana. Yechintirilgan siz, mayli, endi qo'pol qilib aytishga majburmiz. Siz ochiq bo'lishini talab qilyapsiz, lekin sizga o'sha nisbatan zo'ravonlik qilganlar yopiq o'tkazishini xohlayapti. Xuddi shunday. Men shu xalqdan yordam so'radim o'sha boshida ham. Menga oson deb o'ylaysizmi internetga chiqib olib, ayol boshim bilan yordam beringlar deyish? Nima uchun kurashyapman, bilasizmi? Men o'zimni sha'nim, xo'p, meni sha'nim toptalib bo'ldi. Men boshqa birorta ayol shu kunga tushmasin deb harakatdaman. Haligini ko'raylik, mana guvohlar borib nima deyotganini xalq ko'rsin, bittasini ko'rsin. Hali men nimaga dod deb chiqqanimni keyin bilasizlar. Siz hozir suddan chetlatilgansiz jabrlanuvchi sifatida. Ha. Ham jabrlanuvchisiz, ham suddan haydalyapsiz. Ochilib ketadi, hamma yoqda ochilaman, lekin hozir gapirolmayman. Ochiq holatda ham eslolmayapsizmi? Ha, eslolmayapti ekan. Shunaqangi qilib yo'naltirish mumkinmi? Misol, sud raisi tomonidan shu narsa bo'lyapti. Qarangda, mana sud yopiq qilinsa, ommaviy axborot vositasi kirmasa, advokatlar hattoki telefonni bitta joyga jamlab qo'yilishi kerak bo'lsa, jamlab qo'yilyapti advokatlar telefoni. Nima, ularni sha'ni uchun yopilishi kerak Sizni ekan. sha'ningiz yo'q ekanmi? Yo'q, o'shanga ham hayronman. Aytdi, axir yechintirilgan odam men ruxsat beryapman, ommaviy axborot vositalari kirsin, ko'rsin, xalq shuni ko'rsin. Hamma yoqda meni badnom qilib yubordi bular. Shavkatimni, axir siz ham ayol kishisizu, Tanzila Norboyeva, sizlar ham ayol kishisizlaru. Ularni sha'ni uchun yopilishi kerak Sizni ekan. sha'ningiz yo'q ekanmi? Yo'q, o'shanga ham hayronman. Aytdi, axir.